bid'atni umumiy tarzda ikkiga bo'ladi ulamolarimiz. E'tiqod masalasidagi bid'atlar va e'tiqodga bog'liq bo'lmagan ibodat va odatlarga bog'liq bid'atlar. Aqidaviy bid'at demak e'tiqod masalasida Rasul akram alayhissalotu vasallamning davrlarida bo'lmagan buzg'unchi e'tiqodlarni chiqarib mu'min musulmonlarni faromish, xotir qilib ularni tashvishga soladigan narsalar. Ular dastlab Hazrati Ali'nin davridagi xavorijlarda paydo bo'ldi. Xavorijlar mu'min musulmonlarni aqliga kelmagan narsalarni e'tiqod darajasiga ko'tarishdi. O'zlariga yoqmagan odamlarni qilgan amali uchun kofirga chiqarishdi. O'ziga yoqmaydi-da, shuning uchun kofirga uradi. Ularning qoni halol deyishdi. Xotinini asr qilib olsa bo'ladi, molini o'lja qilib olsa bo'ladi deyishdi. O'shuni orqasidan juda katta islom ummatini aqidasini dars keltiradigan darajada dahshatli narsalarni o'ylab chiqarishdi. Shuning uchun ko'pchilik ularni kufriga fatvo bergan, ularga qarshi urushni Hazrati Ali o'zi Hazrati Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning hadislaridan dalil keltirib vojibligini e'lon qilib ularga qarshi o'zlari jangga chiqdilar. Murji'a degan gaplar chiqdi. Murji'alar xorijiylarning teskarisi, ularga bilan tortishganlar. Xorijiylar ikki so'zni birida musulmonni kofir qilaveradi. Bular ularga qarshi bo'lib, iymoni bo'lsa bo'ldi, qolgani kofir bo'lmaydi deydi. Bu ham noto'g'ri. Bu ham noto'g'ri. Hatto ular la ilaha illallohni aytmasa ham ichida bo'lsa bo'ldi degan. Bu mutlaqo noto'g'ri gap. La ilaha illallohni aytib qo'yib boshqa ishni qilmay yuraveradi deyish ham bor. Bu ham mutlaqo noto'g'ri. Demak, bu ham demak katta bid'at. Buzg'unchi bid'at, harom bid'at. Uni qilgan odam do'zaxga tushadigan bid'at. Jahmiylar chiqdi, Jabriylar chiqdi, Mu'taziliylar chiqdi. Hammalari ana shunaqa aqida bobida buzg'unchilikka sabab bo'ladigan ma'nolar chiqdi. Ana shu ma'noda demak Ahli sunna va jamoani aqidaviy mazhab shaklida shakllanishiga ham o'sha buzg'unchilar sabab bo'lgan. Ha deb o'zlarining gapini aytavergandan keyin, bir tarafda Imom al-Maturidiy, bir tarafda Imom Abul Hasan Ash'ariylar chiqib, shogirdlari bilan Ahli sunna va jamoani aqidasi nimadan iborat ekanligini saralab, ilm qilib tarqatdilar, asos soldilar, kitoblarini yozdilar. Ana shu asos bo'lib qoldi. Butun islom ummati shunga mahkam ushadi. Hozirgi kunda demak kim ahli sunna va jamoani aqidasida tursa, inshaalloh aqidaviy bid'atlardan xalos bo'ladi. Unga qarshi chiqdimi? Demak, qarshi chiqqanda bid'atchi bo'ladi va aqidada bid'atchi bo'lishlik nihoyatda katta xatar bo'ladi. Nihoyatda katta xatar. Din uchun, diyonat uchun, bid'atchini o'zi uchun. Shuning uchun qadimdan ulug'larimiz bid'atchilarga aqida bobidagi bid'atchilarga qarshi qattiq turishgan. Hazrat Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning davrlarida Misr tarafda As-Subayg degan odam bir chiqqan. Iroqlik ekan o'zi asli, ismi Subayg ekan, ibn Asil ekan. Askarlarning ichida yurar ekanda ko'pchilik tushunmaydigan oyatlarni o'qib, bu nima degani? Ha, bilmaymiz. Bilmasang bilib qo'y deb o'zini gapini aytar ekan. Odamlarni tashvishga solib, aqidasida shak shubhaga tushirish ma'nolari bo'lib qolgan ekan. Bu gap tarqagandan keyin u yerning amiri Amr ibn As radhiyallohu anhu xalifa Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuga maktub yozibdilar. Bir Subayg degan odam chiqdi. Askarlarning ichida yurib, mashhur gaplarni tarqatyapti, u deyapti, bu deyapti deb namunalardan yozganda Hazrati Umar maktubni o'qib turib, u kishiga: "Ya Amr, meni maktubimni qo'lingga olishing bilan birinchi karvonga qo'shib, Subayg degan odamlarni oldimga yubor" deganlar. U kishi maktubni olgandan keyin birinchi karvonga qo'shib, maktub qilib yuborganlar. Karvon boshi olib kelib Madina Munavvarani karvonsaroyiga karvonini tushirib, haligi Subayni ham bir yerga o'tkazib qo'yib, o'zi Hazrati Umarning oldiga kirganlar. Kirib salom berib, maktubni berganda qarab turib, bu odam qani deganlar. Yuklar bilan karvonsaroyda turibdi. Tezda olib kel.
agar qochib ketgan bo'lsa seni o'zingni rasvo qilaman deganlar. Seni o'zingni jazolayman. Tezda olib kel deganlar. Borsa bor ekan. Yur deb olib kelganlar. O'tirib, "Xo'p, qani nima deyapsan?" deganlar. U endi o'zini tafsilotini aytgan. Aytganda roviyga Hazrati Umar o'zini ozod qilgan qullariga odam chiqargan. Bitta Xurmon shohini olib kel deganlar. Katta Xurmon shohini olib kelib, "Sen boshing aynib qopti bola." deganlarda nega rasa kaltaklatganlar. Hamma yoqdan qon chiqquncha urg'uzib, olib borib qamashib qo'ygan. Yaralari bitgandan keyin yana olib chiqib yana urganlar. Yana olib chiqib qo'ygan. 3-chi marta urib, 4-chisiga kelganda haligi odam Subayq o'zi aytgan: "Ey Amirul Mu'minin, agar meni o'ldirish niyatingiz bo'lsa, bir yo'li o'ldirib qo'yaving. Agar tuzalishimni xohlayotgan bo'lsangiz, men tuzaldim bo'ldi." Xo'p, unaqa bo'lsa o'tir bu yoqqa deganlarda, Iroqinga ketasan o'zingni yurtingga deb xat yozib berganlar. Iroqning valisi Abu Musa al-Ash'ariga. Shu xatni olib borgan palonchi pistonchi bid'atchi. U bilan hech kim o'tirmasin, gaplashmasin, aralashmasin, deb hammasini tayinlab bergan. Olib borib Abu Musaga berganlaridan keyin u kishi xalqqa e'lon qilgan. Haligi Subayq 100 kishi gaplashib o'tirgan joyga borib o'tirsa, 100 o'tirib ketavergan odamlar. To'r kishi o'tirgan joyga borsa, to'ra o'tirib ketavergan. Umuman hech kim gapirmagan. Bir yil shunaqa qilib yurgan, o'zi bir obro'li oilaning odami ekan. Butun xalq umuman u bilan gaplashmay qo'ygan, salomimizni olib olmagan, biroz salom bermagan, shunaqa tarzini yeganki hech iloji yo'q. Bir yil o'tgandan keyin Hazrati Abu Musa al-Ash'ari Hazrati Umarga yana xat yozganlar. Xat yozib, "Bu Subayr ibn Asirni holi o'zgardi, yaxshi bo'ldi. Bir yil davomida bid'atidan biror gapni biz eshitmadik" degan ma'noda bo'lsa kerak xat yozganlarida. Keyin Hazrati Umar, "Bo'pti, endi odamlar gapiraversin" deganlar. Ya'ni bid'atchini shu darajada jazolangan. Rasul akram alayhisolatu vasallamning o'zlarining hadislari bor, xuddi shunaqa qilish to'g'risida. Mana shu tarzda bid'atchilarga qarshi kurashilgan. Salafi solihlarimiz, sahobalar, ulamolarning davrlarida mana shu kabi ishlar yo'lga qo'yilgan. Shuning uchun biz bu narsani juda yaxshi tushunib olishimiz kerak. Bid'atni oson sanamasligimiz kerak. Ana endi e'tiqodiy bid'atlar to'g'risida ulamolarimiz ittifoq qiladiki, agar bir odam ahli sunna va jamoa e'tiqod qilib turgan, mutawatir dalil bilan sobit bo'lgan asosiy aqoidlardan bittasiga qarshi chiqsa, inkor qilsa yoki qo'shimcha qilaman desa kofir bo'ladi. Ahli sunna va jamoa e'tiqod qilib turgan u sobit bo'lishi ohad, mutawatir emas, kuchli emas, ohad asarlar bilan rivoyatlar bilan bo'lgan e'tiqodni inkor qilsa yoki boshqacha gap aytsa fosiq bo'ladi. Misol uchun azobi qabrni. Azobi qabrni ahli sunna va jamoa hammasi sobit deydi. Bu dunyoda gunohkor bo'lsa, banda dafn bo'lgandan keyin qabrida azob bor deydi. Ba'zi birlar, "Yo'q, bu nima? Ahad hadisidan bo'lgan u bu" degan safsatani aytishadi. Ana shular ahli sunna va jamoa ijmo qilgan aqidaga qarshi chiqqanlari uchun fosiq deb e'lon qilinadi. Mana shu ma'noda biz aqida bobidagi bid'atlardan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ahli sunna va jamoani aqidasini qisqachasi bo'lsa ham matnlari bilan o'rganib olib, shuni dalilini bilmasak ham mahkam ushlab borishimiz kerak.